O'zgidromet markazi 25-dan 27 aprel kunlari uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu videorolikimiz barchaga yetib borishi uchun video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi. 25 aprelda ba'zi joylarga qisqa muddatli yomg'ir yog'ib, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol shartdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 25 aprelda 14-19 daraja iliq, 26-27 aprelda 12-17 daraja iliq. Kunduzi 22-27 daraja issiq bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting, sog' bo'ling, salomat bo'ling.